Uyatsizlikdan qo'rqish yaxshi, qo'rqmaslik yomon. Kimki shularga amal qilsa, yoqimli va uyatlidir. Kimki buni e'tiborga olmasa, u uyatsizdir. Uyatsizdan esa har qanday ifloslikni kutish mumkin. Aristotel. Assalomu alaykum, qadrdon va g'oyibona muxlis. Bugungi sondagi roligimizda biz sizga Isroil davlatining aniqrog'i Yahudi, ya'ni yevrey millatining o'ziga xos bir bayrami, aniqrog'i an'anas haqida hikoya qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. 1948-yilning 14-may kuni Buyuk Britaniyadan mustaqil davlat bo'lib chiqqan Isroilda 2017-yilning 27-aprel kungi aniq ma'lumotlarga ko'ra 8 million 600 ming aholi istiqomat qiladi. Bu davlatda ma'lumki, davlat tili ivrit va arab tilidir. Mazkur biz gapirayotgan Isroilda yevreylar o'zlarining taqvimi bo'yicha har yangi yildan 10 kun keyin o'ziga xos bir bayramni nishonlashadi. Tushunadigan qilib aytganda, bir udumni amalga oshirishadi. Buni yevreylar Yom Kippur nomi bilan ataydilar. Ularning tilida bu oxir zamon degan gapdir. Boshqa davlatlar esa Yom Kippur bayramiga yangilanish yoki poklanish bayrami sifatida qaraydi. Endi bayramning o'ziga to'xtalsak, Yom Kippur yevreylarga taalluqli bo'lgan kitoblarning ko'pchiligida umuman tilga olinmagan. Biroq ayrimlarida u haqda batafsil yozilgan. Ammo shuni alohida ta'kidlash lozimki, ushbu udumni qachon urfga kirgani aniq hech bir manbada yozilgan emas. Yom Kippur bir kun bo'lib o'tadi. Unda yevreylar bir kun davomida tong otishidan ertangi tungacha, aniqrog'i 24 soat davomida hech nima iste'mol qilmaydi va ichmaydi. Jinsiy aloqa qilmaydi, uyidan tashqariga chiqmaydi. Shu kuni hozir ham Isroilda televideniya ham, radio ham ishlamaydi. Ko'chalar esa bo'm-bo'sh bo'lib, xuddi hech kim yashamaydigan shahar holiga kelib qoladi. Shu kuni yevreylar uylarida faqat va faqat o'tgan yili qilgan gunohlari uchun Yaratgandan kechirim so'rashadi. O'z gunohlaridan kechishini so'rab, bir kun kecha-kunduz ibodat qilishadi. Yom Kippur haqida yana shuni hayrat bilan aytish mumkinki, Isroilda shu kuni barcha idora tashkilotlar yopiladi, ya'ni hech qanday korxona ishlamaydi. Hamma uyida toat ibodat qiladi. Ammo Isroilda istiqomat qiladigan boshqa millat vakillari uchun shu kuni haqiqiy bayram bo'ladi. Sababi ko'chalarda avtomobillar oqimi keskin darajada emas, balki umuman to'xtab qoladi. Bu kunni isroilliklar hazillashib velosipedlar kuni deb ham atashadi. Chunki shu kuni Isroilning barcha shahar ko'chalari velosipedlar bilan to'lib ketadi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz bilmagan ma'lumotlar hali oldinda.